Muhammad Nasim javzopaz shaftolarni sotish uchun termoqda. U 5 chirib yerda shaftola daraxtlarini ekib, bog' yaratgan. Muhammad Nasimning bog'i Chimtol tumanining Navobod Boy Temir qishlog'ida joylashgan. O'tgan yillar ham Muhammad Nasim shaftola bog'idan hosil olgan. Ammo hosillar bu yilgidek ko'p bo'lmagan. Lekin sotuvga qo'yishdan oldin bu qadar hosilni qanday saqlash uni tashvishga solmoqda. Bu yil hosil juda ham ko'p. Ammo baxtga qarshi Mazori Sharif shahrida muzxona yo'q. Shu sababdan mevalarimiz tezda buzilib ketadi. Shu bizga katta mushkil. Bu Mazori Sharif meva bozori. Bozor allaqachon turli xil mevalarga to'lgan. Bu mevalar Balx viloyati bog'dorlarining mahsulotidir. Mevalarga xaridor ham oz emas. Bu yerdan meva Afg'onistonning turli viloyatlariga olib ketiladi. Har bir tabirda 20 marta, 30 marta qoladi. 1 yillik kira, 60 kira, tol ketamiz. 2000, 2500 shunaqa qoladi. Ammo bu yil meva mahsuloti ser bo'lgani bois arzon narxda sotilmoqda. Bog'dorlar bundan zarar ko'rmoqda. Boshqa tomondan esa yo'llar xavfsizligi yaxshi bo'lmagani meva xaridorlari sonining kamayishiga olib kelgan deb aytilmoqda. Bunda ko'p tamamiga ahamiyatligini xarob, yo'llar xarob, mardum kela olmaydi. Iqtisod zaif. Ana shunda mardum tikni mevani arzon oladi. Balx ziroat idorasi mas'ullarining aytishicha bog'dorlik kengaygani Balxni Afg'onistonning meva sodir etuvchi bir muhim markaziga aylantirgan. Toshqirg'onning anor vanjiri, Chorkent va Samarqandiyonning olmasi, Chimtolning shaftolisi va Balxning olmasi katta sondagi mizoj va xurandalarni jalb etadi. Shu bilan birga Balxning mashhur mevalari xorijiy bozorlarga yo'l topishi uchun ko'p ishlar olib borilishi kerak. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif.